3 kunmi, 4 kun oldin Umidjonga qachon? Payshanba kuni telefon. Payshanba kuni oluvdingiz, a? Qanaqa natija, qanaqa natija oldingiz? Yaxshi natija oldim. Balzamni oldim. Очищение bilan питательный ikkita balzam oldik. Keyin yana to'rtta общий anaqasini komplekt. Oldik. Komplektini oldik. Balzamni ichirishni juma kuni boshlagan bo'lsam, kecha yakshanba kuni уже ichi keldi. Axlatdan gijjalar tushdi. Ini bilan tushdi. Ko'p edi lekin. Shokka tushdik biz lekin. Ha, kutmagandingiz? Yo'q. Kechasi yozdingizku soat 12:30da, man ham aytdim, yana shokda bo'lsa kerak, потому что Xo'jayin aytdilar, voy, yozmaysanmi, Go'zal opaga tushdiku dedilar. Voy, dedim. O'zim xursand bo'lib ketdim. Lekin balzam ichganda, massaj olayotganda, tokli massaj anaqasi ham foydasi bo'lyapti-ku mana balzam bilan birga ikkalasi. Уже bola turyapti-da. Natijalar bor, a, zo'r, a? Ух ты, уже turib почти harakati bor, a? Turmoqchida, уже ushlayapti o'zi. Turg'iz, turg'iz. O'g'lingizda qanaqa, nima edi diagnoz? DSP. DSP, ha. Bemalol ko'taryapti-da o'zini. Bo'yinlarini ko'tarib уже yotgan joyida ko'taryapti o'zini. И o'tiryapti. Oldin unaqa juda ko'p o'tira olmasdi, muvozanatini saqlay olmasdi. Уже bugun o'tirdi yaxshi. Ух ты, уже to'rtinchi kundan, молодец. To'rtinchi kundan yaxshi o'tirdi. Gijjaga lekin shokda edingiz kecha, man SMSingizdan bildim, man shokdaman, stressdaman deb yozdingizku. Stress anaqada voy ko'p tushdi, o'zim ko'rib ketdim, voy dedimda. Ha, borda. Lekin balzamga ishonsa bo'ladi, yaxshi narsa ekan, natijasi bo'ldi.